Bu shunchaki jang emas. Bu bizning tanamiz uchun kurash. Men o'zbek paloviman. Men tarixman, sen faqat reklama. Men qirg'iz mantisiman. Men tabiiylikman. Sen sun'iylik. Men Qozog'iston beshbarmog'iman. Men dasht kuchiman. Sen faqat yog'. Men tojik qurutobiman. Men an'ana, sen sun'iylikning soyasi. Men turkman dog'ramasiman. Men mehnat, sen faqat yog' va shovqin. Men o'zbek somsaman. Men tandir oloviman, sen shakar bola. Fast food to'ydiradi. Milliy ovqat yashatadi.